Navbatdagi savol 151. Demak, savolda berilyapti. 0,15 mol karbonat angidrid qancha hajmni egallaydi? Xo'p, bu holatda biz nimadan ishni boshlashimiz kerak? Biz ishni boshlaymiz, demak, proporsiya tuzib olishdan. Yana eslaymiz, 1 mol MR NA, ya'ni Avogadro soni 6,02, 10 darajasi 23. 23 ve bu VM yani 22,4 ge teng bo'lardi. Mana mana shu proporsiyamizga nimani qo'yamiz, nima ma'lumot bor bizda? 0,15 mol bor berilyapti masalan shartida. Va so'ralyapti nima? Hajm. Hajmimiz demak 22,4 ga teng edi. Shuni tagiga x qo'yib olsak. Şimdi proporsiya qilamiz 0,15 22,4 ko'paytirib 1 ga bo'lamiz. Shunda bizda bu chiqadi 3,36 litr. Shu holatimizda biz ishlagan masalamizda tenglamaga qo'yadigan bo'lsak, tenglama ya'ni to'g'riroq formulaga qo'yadigan bo'lsak, v ni topishimiz uchun v m ga bo'lishimiz kerak. Ya'ni molar hajmga. Ve şundan çıkkandan keyin bize topgan formulamızdan keyin V'ni topish uchun N'ni ve M'ga ko'paytirilardi. Xotimiz demak 0,15 mol masalan shartida berildi. Ve uni 22,4 ga ko'paytirsak, molar hajmga chiqish kerak ekan 3,36 litr. Unda ham bunda ham bir xil javob chiqadi. Shu ko'rinishda masala ishlanar ekan.